Uslubingizni ortiqcha so'zlarsiz ham namoyon etadigan двойка lar kelgan, обзор qilib beramiz. Oven brendiga mansub 3 xil ranglarda keldi. Бежевый, темно-синий va серый ranglarda. Yaqinroq ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana bu вертикальный chiziqlarga e'tibor beramiz. Juda ham o'ta premium darajani bermoqda. Endi esa mana bu tugmalarga e'tibor bering. Qanaqa kombinatsiyada ishlangan, juda ham noodatiy tarzda ishlangan. Umumiy olganda 4 ta cho'ntagi old qismida mavjud. Endi esa trikosini ko'rsatib o'tamiz. Ichidan mana shunaqa trikosi chiqadi. Bu ham juda ham скромный tarzda ishlangan. Endi esa mana bu yozuvga e'tibor beramiz. Bu yozuvni bilgan biladi, ya'niki ma'nosi o'ta kam chiqarilgan ushbu двойка lardan ulgurib qoling. O'lchamlari 48 dan 58 gacha. Narxini bilmoqchi bo'lsangiz, izohlarda plyus belgisini qoldiring. Biz esa sizga narxini jo'natamiz.